Mani ham oyligim 1.5 million, 2 million. Bir oy kutilgan oyligimga produktni olaman, svetga to'layman, gazga to'layman, o'g'lim o'qiyapti, kontraktga to'layman. Biz xalq vakili, xalq tomonidan bo'lib, bu narxlarni qaytadan ko'rib chiqishimiz kerak. Ularga kiyimiga, tur fasiliga pul jo'nataylikmi? Bu puldan yig'ib bola chaqamizni to'y qilaylikmi? Bu hech mantiqqa to'g'ri kelmaydi. Bosh vazir ham ishlasin, senat ham ishlasin, deputatlar ham ishlasin, xalq vakili hamma ishlasin. Ana shundagina xalqimiz rozi bo'ladi. Menga oylik ham kerak emas, mansab ham kerak emas. Menga vakolat bersangiz, tekinga ishlayman, O'zbekistonni, xalqini rivojlanishi uchun, xalqimizni shu noroziligi yo'q bo'lishi uchun kunutun ishlashga mani kuchim ham, qudratim ham, aqlim ham yetadi. Mana Saudiya Arabiyasida bittagina nefti bor. Nefti hisobiga tug'ilmagan bolalari 7 pushtigacha shotiga pul qo'yiladi. Kreditga muhtoj emas. Biznes qilishi uchun muhtoj emas, boshqa ish qilish uchun qarzdor ham bo'lmaydi, boshqa ham bo'lmaydi. 7 pushtimizga yetadi. Bizda paxta bor, tilla bor, uran bor, gazimiz bor, neftimiz bor, suvimiz bor. Bepoyon dala yerimiz bor. Assalomu alaykum, hurmatli O'zbekiston xalqi, vazirliklar, prezident administratsiyasi, Shavkat Miromonovich, mana shu qonunlarni qabul qilayotgan rahbariyatlarni hammasidan, senatdan, oliy majlisdan, qonunchilik palatasidan xudo xolasa taklif etiladi. O'zlidi partiyamizdan, mani tashabbusim bilan butun O'zbekiston xalqidan juda bola puli bo'yicha tonirovka va jarimalarni, radarlarni narxi juda balonligi to'g'risida xudo xolasa press-klub bo'ladi. Mashinga vazirlikdan, ichki ishlardan xudo xolasa muloqot, ochiq muloqotni ertangi taklif etamiz. O'zlidi partiyasidan tashabbus bilan men xalq deputati, xalq tarafidan murojaat tushgani uchun biza xalq vakilimiz, xalqqa xizmatchimiz, prezidentimiz ham, senat ham, oliy majlis ham, butun davlat strukturasi faqat prezidentimizning farmoyishini, xalqimizning farmoyishini, talabidan kelib bajaramiz. Birinchi mavzu, mana men xalqdan juda to'rt talab, uch talab, bitta xonadonda mashina bor. Ishga borib kelayotganimizda bu nalog xodimi ham bo'lishi mumkin, prokuratura ham bo'lishi mumkin, ichki ishlardan ham bo'lishi mumkin, bank xodimlari ham bo'lishi mumkin, oddiy ishchi ham, oddiy xalq ham, tadbirkor ham, butun O'zbekiston fuqarolari bo'lishi mumkin. O'sha butun O'zbekiston fuqarosidan shunaqa taklif tushdiki, olim aka, radarni ishga borib kelganimcha, uyimdan ishga borib qaytishimguncha ishga o'z vaqti borish kerak. Bir xil bahalada probka bo'lib qoladi, bir xil bahalada pik bo'lib qoladi. Men o'z vazifamga yetib borish uchun haqiqatan 70 yo 80 qo'yilgan bo'lsa, yo 82, 85 bo'lib, yo 500 ming, 200 ming, 350 ming, 1 milliongacha ishtirok qilyapti deyapti. Oyligim 1.5 million bo'lsa deyapti. Men qana qilib to'layman deyapti. Bir oy men oyligimni 1.5 million, 2 million oyligimni bir oy kutaman deyapti. Bir oy kutilgan oyligimga produktni olamanmi, svetga to'laymanmi, gazga to'laymanmi, o'g'lim o'qiyapti, kontraktga to'laymanmi, o'zimni tadbirkorlik benzin qo'yamanmi borib kelishimga, yo jarima to'laymanmi deyapti. Shuning uchun xalqdan shunaqa taklif tushyapti. Biz ertaga press-klubda xudo xolasa O'zlidi partiyasidan tashkiliy qo'mitamiz raisimiz tarafidan, o'zimiz tarafidan shu taklif bilan chiqyapmiz. Hamma vazirliklarni hammasini ertaga taklif etyapmiz xudo xolasa. O'sha yerda ochiq muloqot, xalqni topgan oyligidan topayotgan oyligiga qarab turib jarimani belgilashimiz kerak. Bu bizani ruxsatsiz, xalq deputatlarini ruxsatsiz tonirovka va jarimalar va har xil jarimalar bizani ruxsatimizsiz qo'yilgan. Demak, biza xalq vakili, xalq tomonidan bo'lib bu narxlarni qaytadan ko'rib chiqishimiz kerak. Mayli ichib tushgan rolda ota-onalarimiz, yo'lga onalarimiz, bolalarimiz, nabiralarimiz ko'chadagi maktabga borib keladi. Ichuvchi insonlarga to'g'ri jarimani xuddi shu balon qilsa bo'ladi rolda ichib qaydaganlarga. Mayli 5 million bo'ladimi, 10 million bo'ladimi, pravalarni rishat qilib 10 milliongacha rolda ichib yurganini shunaqa jarima tortishga men roziman, deputat sifatida xalqimiz ham rozi.
Lekin oddiy xalq ishga borib tirichilikka chiqqan, o'zini o'zi ish bilan ta'minlashga chiqqan, tadbirkorlikka chiqqan davlat soliq qo'mitalari, ichki ishlar yo prokuratura xodimlari yo davlat xodimlari ishga borib kelayotganda shu katta jarimaga oddiy xalqlarimiz tushyapti. Tadbirkorlar yo tadbirkorlik qilmoqchi bo'lib pul ishlagani chiqmoqchi bo'lgan tadbirkorlar bir kunda 1 million topa olmaydigan inson bu bir kunda 2-3 ta radarga tushib 2 million ham radarga ishtirab kelyapti. И тонировка бойынша, тонировка 16 миллион дегені бұл өзі жүді көтті нарқ. Бұл жүді көтті халқымызды ішіліп шығып, сіздан келіп шыққан қолатты қылыныш керек. Тонировка арзонлаштырылыш керек. Үші 500 мін, 600 мінге тұланады, яна 300 мін, 400 мінге тонировка қылады. 1 миллионге түші өтті шынарсы. Иті үші тонировка қылыш, ұссықтан сақланып үріш үшін Өзбекистан шарайтыда жүді ұссық. Ülkede yaşıyımız bize. Çetil, Evropalarını ben soruşturdum. Tanirobkelerde pul alınadı mı? Tanirobke pul alınmıydı? Şunun hakkında başına çıkardı. Kereye bu tanirobkesinden çıkardı. Şu da pus değil mi? Yol korun edigen, yol hatarlarını omuyduyken derecede çıkardı. Bir son tolamayımız da oldu. Bize ne kadar tolaşımız kere? 16 milyon geçecek. Benim oddi halk, fukara sıfatlı yapıram. Benim aylığım 1,5 milyon, 2 milyon. 2 milyonga men oyligimni anaqa hal qilamanmi, oymoy gaz svetimni to'laymanmi, yo o'g'illarimni kontraktga o'qitishim, kontraktga to'lashim kerakmi, yo Rossiyaga yo boshqaga ishlagani ketgan betdan ota-onalar pul jo'natyapti, gaz stansiyasiga, turishiga, kontraktiga, O'zbekistonning o'zida ham kontraktda o'qiyapti nechtasi. Ularga kiyimiga, tur fasiliga pul jo'nataylikmi? Bu puldan yig'ib bola chaqamizni to'y qilaylikmi? Bu hiç mantıklı doğru kelmaydi. Şu için bize Uzlidi partiyasından, ben şahsen özüm Uzlidi partiyasından deputat sıfatından, halktan düşken müracaatga kelip çıkıp tonirovka bilan shtraplarni tushirish bo'yicha vazirlik, senat, oliy majlis, qonunchilik palatalarini bize taklif etyapmiz. Xudo xohlasa mana shuni ijobiy hal qilamiz. Prezidentimiz nima deyaptilar? Meni xalqim bugun yaxshi yashash kerak, keyin emas deyapti. Hayotda hozir ko'pchilik qiynalyapti. O'zi koronavirusdan keyin hamma o'zini o'zi ish bilan ta'minlash kerak. Juda ko'p bizneslar to'xtadi. Ta'minot to'xtadi. Butun dunyo bo'yicha ekonomika o'tirdi. Xalqimizni navbat hozir shu mahalda bizni qo'llashimiz kerak. Endi shu mahalda dori-darmonlari arzon bo'lish kerak, tekin bo'lish kerak dori-darmonlar, meditsina tekin bo'lish kerak. O'sha ko'p imtiyozlar berish kerak, xalqqa o'zi keyin beradi. Hozir oyoqqa turib olib, xalqqa o'zi budjetga, davlatga kerak bo'lsa o'zi beradi. O'sha tadbirkorlikdan bitta tadbirkorlik bo'yicha bir 100 tacha, 200 tacha odam ish joyi yaratsa, budjetimizga, nalogimizga o'sha tushayotgan tushumlardan milliard so'm ortiqcha pul to'laymiz. Ish joyi yaratamiz. Pulsiz, ishsiz yurgan Rossiya, Qozog'istonda yurgan, chet elda yurgan insonlarni mashtga olib kelib, mashi joyida ish bilan ta'minlaymiz. Ana shu uchun men xalqim doim xalqim tarafidaman, prezidentimning farmoyishini bajaraman. Biz deputatlar faol ishlasak, albatta deputatlar faol ishlasa, mashi muammo xalq muammolarini ko'tarib chiqsak, ko'p narsalarni agar xalq tarafidan kelib chiqib, bizga ko'tarib chiqib, shuni qonunda ko'rsatilgan yo'llar bilan, qonuniy yo'llar bilan agar hal qilsak, davlatimizdan, prezidentimizdan, xalqimizdan hammasi rozi bo'ladi. Mana prezidentimiz tarafidan ko'p oshkoralik bo'yapti, ochiqlik bo'yapti, blokerlarga yo'l berilyapti, televideniyaga, 4-chi hokimiyatga shuncha yo'llar berilyapti. Asossiz qamalib chiqqanlar oqlanyapti. Uysizlar uyli bo'yapti. Butun O'zbekiston Respublikasi bo'yicha uysizlarga uy qurilyapti, uy qurib berilyapti. Yana imtiyozli ushalarga yordam berilyapti. Birinchi to'lov berilyapti. Kam ta'minlanganlarga millionlab odamlar uysiz yurgan edi. Bitta xonadonda 15-14 jon, 14 oila yashayotdi. Hozir har bittasini uyi adilni bordi keldi qilyapti. Aka-uka, opa-singil ino bo'yapti. Nimaga? O'zini uyi joyi bo'lsa, o'zing uchun o'l yetim deydi. Harakat bo'ladi. Bir hovlida, bitta hovlida turib, aka-uka, bitta onadan, bitta odadan tushgan nari berib bo'lmaydi, oqibat bo'ladi. O'zimizni mentalitetimiz desa, kelganda 7 pushtimizga bordi, keldi, boradi. Oqibatda qaytib keladi. Xudo mana shu sinovli kunni berdi bizaga. Koronavirusni bekorga bermadi. Ko'rinmas askar yuboraman,
Allah unutsaydı, halkı unutsaydı, eğer prezidentke karşı bulsaydı, prezidenti kargasaydı, sülüge şunaki kününü yoraman, prezidentten Allah tarafından tayinlenedi. Prezidentimiz tufayli bana kup hoşgörüli boğattı, açıklı boğattı, demokrati boğattı. 25 yıl, 30 yılda bulmagan işlerimiz bana Shavkat Miromonovich kelgandan keyin inqilobiy ravishda har bir sohada juda o'zgarishlar bo'yapti. Shunga biz faol bo'lishimiz kerak. Biz mana 5 ta partiya, men o'zlidib partiyasidan doim tashabbusimdan chiqyapman, shuni oxiriga yetkazmaguncha qo'ymayapman. Xaladilshiklar bo'yicha, oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha Buxorodan, Samarqanddan kelishyapti, o'shalarni ham himoya qilib, mana immunitetlari, boshqa narsalar MIT orqali, sud orqali ana qilib, sud tarafidan, prokuratura tarafidan o'shalar qilib hozir to'xtatilib, o'sha xaladinchilik tadbirkorlarga ham yo'l berish bo'yicha haligacha kurashib kelyapmiz. Xudo xolasa, prezidentimizga bu yetib borgandan keyin albatta o'sha butun O'zbekiston bo'yicha qurilgan xaladinliklar, davlat dasturi bitirilgan, dollar oshib ketishi munosabati bilan shu muammolar kelib chiqqanini prezidentimiz miqyosida xudo xolasa shuni hal qilamiz, tadbirkorlarning yo'lini ochib beramiz. Shu uchun xaladinlik qurgan, teplitsa qurganlar qo'linglar tushmasin. Bank ham, MIP ham, davlat ham sizlarga yordam beramiz dedi. Yordam berish shart. Nimagaki bu butun dunyoga tushgan inqilob yanaqa. O'sha uchun albatta prezidentimizga yordam beradilar. Har jabhada, har narsaga, har jabhaga kirib prezidentimiz shaxsan qurilish sohasi bo'yicha, ishlab chiqarish bo'yicha, eksport bo'yicha, tadbirkorlik rivojlantirish bo'yicha, temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftari shu narsalarni biz yo'lga qo'yib yuborsak, prezidentimiz ming xil imkoniyat beryapti. O'sha uchun men taklif qilardimki, vazirliklar, senat, oliy majlis, prezident administratsiyasi hammasi birgalikda ishlaylik. Deputat bilan xalq, biz xalq ichida pastda yuramiz. Xalqdan nima muammo chiqyapti? Nimadan norozi? Nimani biz xalq qilsak, xalqimizdan, prezidentimizdan rozi bo'ladi degan masalalar chiqyapti. Ana shu masalalar bo'yicha biz yoritib borishimiz kerak, ochiq gapirishimiz kerak, kerak bo'lsa ochiq muloqot qilik. AOK raisi, mana hozir yangi prezident administratsiyasi tomonidan ham juda yaxshi AOK prezident administratsiyasini yorituvchi yaxshi jurnalist qo'yildi. O'shalarda chiqish qilib, birgalikda ochiq muloqot qilib, xalqimizni qiynayotgan narsalarni yoritib, momentanli javob bersak, xalqimiz rozi bo'ladi. Muammoni o'zi qolmaydi. Hokimiyatda turgan o'chirtlar, davlat korxonasida turgan o'chirtlar o'zidan o'zi yo'q bo'ladi. Norozilik o'zidan o'zi yo'q bo'ladi. Navbat O'zbekistonda mana bu narsa yo'q edi, mana shu narsa bo'ldi. Xalq mana bu narsadan norozi edi, shu narsa bo'ldi. Yo'l va kanalizatsiyalar yomon edi 30 yildan beri qarovsiz edi. Mana hammasi shu buyildan keyingi dasturga qo'yilib, tezlikda shular qilinyapti. Nimaga? Prezidentimiz kegin emas, shuncha kutdik dedilar. Shuncha kutdik dedik, xalqimizni aldadik dedilar. Endi xalqni aldashga hech kimga yo'l qo'ymayman. Hamma mansabdor shaxslar ishlasa, xalq uchun ishlasa qoladi, bo'lmasa xayrlashamiz deyaptilar. To'ppa to'g'ri gapiryaptilar Shavkat Miromonovich. Xalqni aldab bo'lmaydi. Hozirgi kunda juda ko'p yutuqlarga erishdik. Sud islohotlari, prokuratura islohotlari, minglab odamlar asossiz qamalganlar oqlandi. O'z shani, bola-chaqalarini obro' e'tibori ko'tarildi. Millionlab O'zbekiston bo'ylab Qoraqalpoq, Buxoro, butun O'zbekiston bo'yicha uysizlarga uylar qurilyapti. Millionlab uylar qurilyapti. Qachon bu O'zbekiston tarixida bo'lgan? O'zbekiston tarixida hech qachon bunaqa bo'lmagan. Kecha Samarqandda ko'rasizlar, qanaqa katta zavodlar qurilyapti. Gilam zavodlari qurilyapti. Ipakka yetishtirib, tayyor mahsulot qiladigan zavodlar qurilyapti. Bu Qibray tumanida ham, viloyat bo'ylab ham, Samarqandda ham, Farg'onada ham, hamma yoqda bo'yapti. Bu qachon bo'lgan? Shu uchun hosilini oladigan paytini ham kutishimiz kerak. To'g'ri, kamchiliklarimiz bor. Kamchiligi biz yoritib chiqqanda deputatlar, biz blokerlar yoritib chiqqanda buni tanqidiy ko'rish bilan emas, yaxshi ko'z bilan qarash kerak. Nimagaki biz hokimiyatga ham, davlatimizga ham, yurtimizga, prezidentimizga, xalqimizga xizmat qilmoqchimiz. Yo'l yomonmi? Qattadir xalqqa muammosi bormi? Shuni biz ko'tarib chiqyapmiz. Deputatlikka zapros kirityapmiz. Shuni qilmaguncha tuman hokimiyati, viloyat hokimiyati, senat, oliy majlis bosh vazirgacha boryapmiz. Nimaga? Ishlasin. Bosh vazir ham ishlasin, senat ham ishlasin,
i deputatlar ham ishlasin, xalq vakili hamma ishlasin. Ana shundagina xalqimiz rozi bo'ladi. Endi bundan buyog'iga prezidentimiz aytdilar. Xalqqa aldagan, u yoqqa aylantirib, u yoq otangga bor, onangga bor degan odam bilan xayrlashamiz deyaptilar. Agar biz joyida xalqni muammosini hal qilsak, o'sha hokimiyatga, o'sha davlat organlariga, vazirlikka rahmat deydi, prezidentga rahmat deydi. Agar ishi bitmasa, uysiz uysiz yursa, yo'l bo'lmasa, kanalizatsiya bo'lmasa, xalq muammosi hal bo'lmasa, xalq noroziligi ko'payaveradi. Biz xalq noroziligini yo'q qilishimiz uchun ishlashimiz kerak. Ishlashimiz uchun hammasi adolatli hal bo'lishi kerak. Shuning uchun Shavkat Miromonovich yana meni bitta taklifim bor edi. Raqobat bo'lishi uchun mayli, siz boshida aytgansiz, 4 ta 5 ta diplomi bor bo'lgan bilan menga xalqimga, yurtimga, vatanga fidoi ishlamaydigan rahbarlar bilan xayrlashamiz degansiz. Men o'zim taklif bilan chiqqanman. Bizga yoshlarga shunaqa yo'l beringki, bizga o'sha prezident administratsiyasidan, o'sha senatdan, o'sha prezident administratsiyasi vakili bo'lsa, men tekinga ishlab xalqim uchun qatta men pastdan chiqqanman. Qatta qaysi muammo bitmayapti, qaysi ish bitmayapti, qatta byurokratizm bor. Qatta tadbirkorlik yo'lini ochish kerak, qatta eksportni oshirishimiz kerak, qatta valyuta tushirishimiz kerak, qatta ijro ochish masalalari bo'yicha men mutaxassisman. Menga oylik ham kerak emas, mansab ham kerak emas. Menga vakolat bersangiz, tekinga ishlayman, O'zbekistonni xalqini rivojlanishi uchun, xalqimizni shu noroziligi yo'q bo'lishi uchun kunutun ishlashga mani kuchim ham, qudratim ham, aqlim ham yetadi. O'sha uchun raqobat uchun mayli, mana bitta 5 ta diplomim bor, 2 ta diplomim bor, odamni qo'ying. Mana bitta ham diplomi yo'q odam, xalq ichidan chiqqan, xalqi fikrini aytadigan shu insonlarni qo'ysangiz, raqobat bo'lardi. Raqobat bor joyda rivojlanish bo'ladi. O'sha uchun menga oylik kerak emas, katta mansab kerak emas. Shu administratsiyadan agar menga shu bir huquqiy anaqa vakolat bersangiz, men butun O'zbekiston Respublikasi bo'yicha xizmat ko'rsatib, qatta tadbirkorlik to'xtayapti, qatta yer berilmayapti, qatta korrupsiya bo'yapti, qatta xalqni sarson qilyapti, kim uysiz yuribdi, kim chet elda qolib ketgan, kela olmayapti, hammasini men vakil sifatida ishlatishga majbur qilaman. Majbur qilaman, negaki kecha aytdingiz, juda ko'p vazirlikka aytdingiz, sallarni ko'rganda baloni ko'rganday bo'lib turish kerak. O'sha inini topa olmay, o'sha byurokratlar xalqni norozi qilayotgan, ishlashni xohlamayotgan, kelib ketib o'zini ishini qilib, boshqa xalqni ishini qilmayotgan odamlar sizlarni ko'rganda baloni ko'rganda ko'rib turish kerak deyapsiz. To'ppa to'g'ri gapiryapsiz, Shavkat Miromonov. O'sha uchun menga oylik ham kerak emas, boshqa ham, men tadbirkorman. O'zim pulim, o'zim byudjetdan menga bir so'm pul kerak emas. Lekin ishlamayotgan xodimlarni o'zi chetlatishingiz kerak. Chetlatib ishlaydigan xodimlarni qo'yishingiz kerak, yoshlarni qo'yish kerak, qo'lidan ish keladigan o'qigan emas, 5 ta diplom olib o'qigan emas, hayotdan o'qigan insonni qo'yish kerak. Pastda nima bo'yapti? Men bilaman. Pastda nimaga shu jarayon yurib ketmayapti? Men bilaman. Xalqqa nima qiynayapti? Men bilaman. Ana shuning uchun menga oylik ham kerak emas, mansab ham kerak emas. Bitta menga vakolat bering. O'zbekistonni 3 oyda shartta hamma anaqa ta'sirli ishlarini eksport bo'yicha xalqqa qiynayotgan muammolarini 3 oyda hal qilib, men sizga dalolat qilaman. Hurmat bilan Qibray tuman kengashi xalq deputati Olim Sulaymonov. Men uchun Qibray kichkina, menga viloyat respublika bo'yicha ish bering. Men respublika bo'yicha qatta nima ish anaqa nohaqlik bo'yapti, xalqni nima qiynayapti, qatta qonunsizlik bo'yapti, qatta bir qaysi jarayon to'xtayapti. Prezidentimiz shunaqa qarorlar chiqarib beryaptilarki, bu 7 uxlab 7 uxlab tishimizga kirmagan qarorlar chiqyapti. Bizani ishlashimizga nima xalaqit qilyapti? Men bir xillarda hayron bo'laman. Pul bo'lsa pul beryapsiz, resurs bo'lsa resurs beryapsiz, eksport qiling deb transportni kamaytiryapsiz, mablag' aylama mablag' beryapsiz, samolyot yo'llarini quryapsiz. O'sha o'zimizda O'zbekistonda yetishtirilayotgan glos, butun O'zbekiston soqa produkti butun Rossiya kelib olamiz deb kecha o'zi Alayskiyda men o'zim qoyil qoldim. Narxlarni solishtiryapti. Rossiyada bu juda qimmatga sotilardi. O'zbekiston qarang, paxtamiz bor, pillamiz bor, tillamiz bor, oziq-ovqat, qovun, tarvuz, gloslarimiz bor. Millionlab 34 million xalqimizni
7 yaşardan hali tug'ilmagan bolalarni shotigacha ochishga bizga mablag' ishlashga imkoniyatimiz bor. O'zbekistonga cho'p tushsa daraxt bo'lib ketadi. Mana Saudiya Arabiyasida bittagina nefti bor. Nefti hisobiga tug'ilmagan bolalari 7 pushtigacha shotiga pul qo'yiladi. Kreditga muhtoj emas. Biznes qilish uchun muhtoj emas, boshqa ish qilish uchun qarzdor ham bo'lmaydi, boshqa ham bo'lmaydi. 7 pushtimizga yetadi. Bizda paxta bor, tilla bor, uran bor, gazimiz bor, neftimiz bor, suvimiz bor. I bepoyon dala yerimiz bor. O'zbekiston hammadan zo'r yashash kerak. Hammadan boy davlat bo'lish kerak. 34 million xalqimizni bola chaqa nevaralari 7 pushtigacha pul o'sha o'zi hisob shotida pul bo'ladi, xudo xolisi. Prezidentimiz shunga harakat qilyaptilar. Shu uchun hammani birlashishga chaqiraman. Shavkat Miromonovich bu yil xudo xolasi butun dunyo bo'yicha obro'lari oshdi. Namozlar o'qilmasdi, namozlar o'qilyapti. Azonlar aytilmasdi, azonlar aytilyapti. Ichki ishlar prokuratura o'zi xudoga, xudoga ishonib namoz o'qilmasdi. Hozir davlat xavfsizligi ham bizam bilan birga namoz o'qilyapti. Ichki ishlar ham o'qilyapti. Ministrlar ham, vazirlar ham kelib o'qilyapti. Oldin o'sha namoz o'qigan odamni ishdan bo'shatib zayıflığını yazıp kurtu varışardı. Bu kaçan bugün? Müslüman dinge kayıttık. Özümüzü dinimizge kayıttık. Ana şunu için Şokat Miromonovich işte bunaka doğu yürek, yüreği keng, bağrı keng prezident Allah tarafından verilgen. Allah'a min katıra şükür. Juda ko'p yutuqlarımız bu adı. Şu yutuqlarımızı yiyem yoritib boraylik. Xudo xolasa Men ham juda oilamga juda ko'p yaxshilik qilganlar. Men Shavkat Miromonovichga o'lganimcha xizmat qilaman. Nimagaki kim nima desa ham men o'lganimcha xizmat qilaman. Meni asossiz qamab qo'yishdi, ozodlikka chiqdim. Oqlanib, o'zimni pullarim Oliy suddan, Toshkent shahar sudidan, prokuratura tarafidan protest kiritib oqlandim. Xalq deputati bo'ldim. O'zbekiston tarixida tadbirkor oqlanib, pullari shani qaytib Xalq deputati bo'lgan qachon bo'lgan O'zbekistonda? Bu yangi O'zbekistonda yangi prezidentimiz tomonidan bo'ladi. Men doim haq gapni gapiraman. Doim to'g'ri gapni gapiraman. Qachon bo'lgan O'zbekistonda bunaqa? Qamalib chiqqan, oqlanib xalq deputati bo'lganmi? Tadbirkor chiqib oqlanganmi? Pullari qaytganmi? Bo'lmagan. O'sha uchun Oliy sud raisiga ham, Bosh prokuraturaga ham Prezident administratsiyasiga ham, prezident xalq qabulxonasiga ham, rahbarlarining hammasiga minnatdorchilik bildiraman. Butun O'zbekiston xalqiga o'z minnatdorchiligimni bildirayman. Haqiqat, adolat bo'lgani uchun kunutun men ishlashdan charchamayman. Vatan farovonligi, xalqimiz boyligi uchun xalqimizni qiynayotgan muammolar bo'yicha chiqaman. Ertaga ham, ininga ham chiqish qilaman. Xudo xolasa, semichka yog'i, oziq-ovqat mahsulotlari oshishiga men qarshiman. O'sha mahsulotlarni tushirish bo'yicha vazirliklarni chaqirib, sal narxlarni regulyovka qilib, hozirgi koronavirus paytida xalqimiz qiynalmasi uchun ertaga chiqish qilaman. Kutinglar. Hammadan iltimos qilaman, men pul uchun emas. Qancha ko'p bo'lsak, shuncha yaxshi bo'ladi. Hozir 21-asr. 21-asr degani bu texnika, internet zamoni. Ko'p narsa informatsiya to'liq internet orqali, televideniya orqali, ijtimoiy tarmoq orqali bo'yapti. Shundan iltimos qilaman, hamma Olim Sulaymonov YouTube kanaliga a'zo bo'linglar, podpisatsiya qilinglar, like bosinglar. Qancha ko'p bo'lsak, shuncha yaxshi. Xalqni men doim himoya qilaman. Ertaga yana bola pulini avtomat tarzda olish, pensiyalarni olish, oylik masalasi oshirish to'g'risida hozirgi narxlarga to'g'ri kelmayotgan masalalar bo'yicha har kuni chiqish qilaman. Iltimos, butun O'zbekiston xalqidan, Rossiya, Yevropa, Amerika, Turkiyada, butun dunyoda yashayotgan insonlardan iltimos qilaman. Olim Sulaymonov YouTube kanaliga podpisatsiya qilinglar. Instagramda ham borman, Facebookda ham borman, Telegramda ham borman. Iltimos, bu pul uchun emas. Bizga muammoni hal qilishimiz uchun, xalqqa yordam qilishimiz uchun, uysizlarni uyli qilishimiz uchun, yo'l va kanalizatsiya xalqni qiynayotgan muammolarni ko'tarib chiqish uchun shu narsani qilganman. Iltimos, to'g'ri tushunasizlar. Prezidentimiz kecha aytdilar, ham bloger bo'linglar, ham deputat bo'linglar, ham tadbirkor bo'linglar. Ham xalqqa xizmat qilinglar, ham vatanga xizmat qilinglar. Meni ham nevaralarim, bolalar chaqalarim mendan keyin boy yashashini xohlayman. Mendan keyin 7 pushtim bunaqa qiyin ahvolga tushmasini xohlayman. Hozirgi kun hozir qiyin emas.
bu kundan chiqib ketamiz. Prezidentimiz endi boshladilar. Islohotni endi boshladilar, katta boshladilar. 4 yilda juda ko'p ish qilindi. Juda ko'p islohotlar bo'yapti. Buyog'iga yana xudo xolisa mana buyog'iga yana xudo xolisa Shavkat Miromonovni saylaymiz. Albatta katta yutuqlarga erishamiz. Anu nima deydi? Chet elda ko'ra olmaydigan bizaga yutuqlarimizni ko'rsatmay, nuqul kamchiligimizni ko'rsatuvlarga men bitta iltimos qilardim. Bizani yutuqlarimizni ham ko'rsatinglar, baraka topkunlar. Sud islohoti bo'yapti, oqlamaganlar oqlanyapti, qamalmaganlar qamalganlar qamoqdan chiqyapti. Bu bularni ham yoritinglar, baraka topkunlar. Bo'yotgan mana bu islohotlarni yoritinglar. Minglab uylar qurilyapti, minglab uysizlar uyli bo'yapti, kam ta'minlangan hamma anu ishga loqayt odamlarga ham uylar berilyapti. Oldin kam ta'minlangan, kambag'al deb aytilmagan. Bemalol aytib shularni boy qatlamga chiqaramiz deyapti. Nimaga sen boy yashashing kerak, bu kambag'al yashashing kerak. Kambag'allar yashashga haqqi yo'qmi deyapti. Prezidentimiz nima deyaptilar? Meni xalqim 34 ming xalqim deyaptilar. Keyin emas, bugun yaxshi yashash kerak deyaptilar. Ana shu uchun hammani birlashishga chaqiraman. O'zlidi partiyasidan Qibray tuman xalq deputati Olim Sulaymonov. Har kuni chiqishimni kuzatib boringlar, iltimos. Like bosinglar, tarqatinglar. YouTube kanalimga a'zo bo'linglar. Olim Sulaymonov desanglar, YouTube kanalda ham, Telegram kanalda ham hamma yoqqa chiqaman. Podpisatsiya qilinglar. Biz qancha ko'p bo'lsak, shuncha xalqqa yordam qila olamiz. Menga Qibray tumani kichkina, men O'zbekiston Respublikasi bo'yicha xizmat qilmoqchiman. Yurtimga, xalqimga, davlatimga, prezidentimga. Prezidentim menga juda ko'p yaxshilik qildilar. O'lganimcha men prezidentimga xizmat qilaman, xalqimga, O'zbekiston xalqiga xizmat qilaman. Bundan keyin chet elda, boshqa yerda bizani xalqimiz xor bo'lib yurmaydi. Hammasini ish bilan ta'minlaymiz. Bunga albatta ozgina vaqt kerak, uni uchun biz jonlashimiz kerak, deputatlar, tadbirkorlar rivojlanishimiz kerak. Bu yerda bank tizimi, hokimiyat, davlat organlari, vazirliklar, senat va hamma davlat organlari birlashishimiz kerak. Iltimos, qo'llanglar, Qibray tuman xalq deputati Olim Sulaymonov. E'tiboringiz uchun rahmat.